nereye turma? To'g'ri. So'g'atib tayyorib ketdi ya. Nima so'g'atib qo'yishi? Ha, to'g'ri javob berganingiz uchun sizga bermayman. Butun shahar xalqiga beraman so'g'atni. Haqsiz so'g'atni. Langshidan akirdingizmi? Langshida suv tozalash uskunsini shahar naymizga akirib turmalı mana. Akirish munosabatidan 12-oyning 12-kuni barliq shahartdagi do'stlarimizga echirish murosim qilmoqchi. Buningda adabiy san'at nomerlari, uningdan boshqa har xil yeysiz, ichsiz, o'ynaysiz shu kunsi bayram qilib ketsiz. Uningdan boshqa mana shu Langshida markasidagi suv tozalash uskun setib olgan, shundaqla havo saqlashtirish uskun setib olgan do'stlarimizga tuxum chaqish faoliyati olib bordi. Tuxum chaqish faoliyati nima? Nurg'un esiz so'g'atlarni bersiz-ku. To'g'ri. Uningdan boshqa shu uskunlarni setib olgan do'stlarimizga mana shu tuxum chaqish faoliyatidan boshqa yana so'g'atib berang. Ayrim so'g'atlar bor. Ayrim so'g'atlar borkan, undan bo'lsa barliq do'stlarimizni 12-oyning 12-kunisi mana shu haqsiz so'g'atlikqa erishgach, undan boshqa mana suv tozalash uskuni setib olgan do'stlarimizga bergan so'g'atlikqa erishgach kelsanglar bo'ldi. Suv hayotning manbasi, suv demak, jon demak, jon demak, qon demak degan gap-a. Mana shu suvni o'zimizning og'izdan kirgan narsani eng pokiz, eng sifatli holat isak, endi tenimiz salomat bo'ldi, umrimiz uzun bo'ldi. Endi mana shu Langshidagi va'dasi barliq oilaga mana shu Langshida markazidagi suv tozalash uskunasi akrimsan hisob emas. Shunami? Undan boshqa barliq oshxonalar, endi mana shu oshxonada tamoq yeydigan do'stlarimiz cho'qim buningdagi mana shu suvga mayga har qanday mana shu gelimizdan kirgan narsaga bak diqqat qilmasa olmaydi. Oshxonaga to'liq 100 akirib kelsan-ku. To'g'ri, ha. Barliq do'stlarimizga tavsiya qilamiz. Undan bo'lsa 12-oyning 12-kunisi juma kunisi tushdan burun Beijing vaqti 12:30 bilan, Beijing vaqti 12:30 bilan barliq do'stlarimizni echirish murosimini taklif qilamiz. Telefon nomeringizni bering. Boshqa noy shaharlardagi shundaqla mashinamizga suv tozalash uskuni setib oldim degan do'stlarimiz sizga aloqasi bo'ldi. Telefon nomerimiz 192 63 53 95 45. Yana bir qanday 192 63 53 95 45. Eng oxirida ishga so'z qisib qo'y. Agar mush suv tozalashni hamda setilishga naqd pul berishga hamda qurib yetmaganlar 6 oylik ham 1 yillik mushtaq pensiya qiladigan shirkatning yaxshi bir siyosati bor. Bir mo'lcham pul olmay turib oylik 10 beramiz. 10 bo'lgandan keyin bir oydan keyin har oyga bo'lib 6 oylik va yoki 1 yillik holatda mushtaq pensiyaga bo'lib bersanglarmi bo'ladi. Bundan boshqa 12-oyning 12-kunisi mash shirkatniki 900 yuan butiyaga erisha oladigansizlar. Naqqa shu kunning o'zida do'stlarimiz. Bu yerning adresi bo'lsa shaharning Dabaza Kashqozon udulg joylashgan. Aybili Bushining ichidagi Isizadlar Banshirxonasining qishg'i joylashgan Langshida suv tozalash uskuni setish markazi. Undan bo'lsa mush filmni ko'plab taqdim qilinglar. Rahmat sizlarga.